Yana bitta anaqamiz bizni naborlarimiz botanika nabori. Bu naborni bilasizlar. Yuz uchun kremlari, umyvalkalari bor. Yaxshi основной zo'r narsalari hamma sochni strukturasiga ketaveradigan shampun va balzamlari bor. Bundan olib kim ishlatgan bo'lsa hammasi bilsa kerak. Menga eng yoqadigani shu botanika seriyasida shu repeное масло aralashgan kunjut bo'ladimi o'zbekchasiga aralashgan nima qalampir ekstrakti aralashgan shu masla hisoblanadi. Sochni to'kilishiga judayam katta foyda beruvchi narsa. Ishlatishi ham oson. Shu uchidan shuni olib tashlaysizlarda sochni har bitta ildiz yo'nalishiga surkab chiqish ham oson. Buni juda ham oson ishlatish. Buni maska qilib boshinglarga surkagandan keyin klankani kiyib issiqroq urasanglar boshinglarni qizdiradi va boshda mayda tromplar paydo bo'lib qoladi yosh o'tgan sari. Shuni yozilishiga ham yordam beradi. Masalan yosh bolalarda sochiga endi chidasada yosh bolalar sochida haligi yo'qotolmaydi. Bog'chaga borganda, maktabga borganda bitlar tushib qoladi, bilasizlar. Shuni yo'qotolmagan mahalda shuni ishlatsanglar effekti zo'r. Bittada ta'sir qiladi. Yana nima desam bo'ladi? Bu repeное масло o'zi oldindan soch to'kilishiga qarshi eng zo'r anaqa bo'lib ishlanganda kastorovое масло bor. Undan tashqari sochni укреплять qiladi. Mayinlik haligi dona-dona qilib qo'yadi. Kastorovое маслоdan sochga ishlansada, endi ishlatilsa sochga. Repeное масло с перцем bu qalampiri bilan bu shunaqa ham zo'r effektga ega. Ikkovi как будто bir-birini to'ldiruvchi narsa. Shuning uchun qachonki kallik boshlansa, haligi shayton yalab qo'yibdi degan eskida ibora bor. Shunaqalar bo'lsa, bemalol shundan zakaz qilib bersanglar bo'laveradi. Klientinglar sizlardan довольны bo'ladi.